Hiç mum yok. Hiç kimim. Ukrayna benim vatanım, deyip menge kim aytdı. Onu kim menge vatan kılıp yerdi. Könkeli kayır mıştırsa, hammadan şunu hoş kosa vatan şu. Menim vatanım sensan. Bu vatanı men can içige jo kılgım durup. Umrum barıcı onu can içide saklayman. Kanı, bronta kazak kilip, men ondan juda kılsın ki, köray. Bu vatanga bor yo'g'imni beraman, fido qilaman. Qiz go'zal bir haykalday qotib, uning ko'ziga tikilib qoldi. Keyin birdaniga yig'lab yubordi va beg'araz, olijanob xotinlargagina xos bo'lgan go'zal talpinish bilan uni bo'ynidan quchoqlab oldi. Qordek oppoq qo'llarini uning bo'yniga tushirmadi. Bu onda ko'chada turba va litavra sadolari ichida qandaydir ovozlar eshitildi. Ammo bu tovushlar yigit qulog'iga kirmadi. U faqat muborak og'zidan chiqqan xushbo'y issiq nafasini sezardi. Ayolning ko'zlaridan sharillab oqib, yuziga tushayotgan yoshlarni, sochlari boshidan yoyilib tushib, qop-qora ipakdek uni cho'g'ib olganini payqardi xolos. Bu paytda tatar xotin shod xurram shovqin solib yugurib keldi. O'zida yo'q, qutuldik. Qutuldik. Biznikilar shaharga kirdilar. Bug'doy, so'k, un bilan birga bandi tushgan zaporojlarni ham keltirdilar, dedi. Ammo qaysi biznikilar shaharga kirganini, nimalar keltirganini va qaysi zaporojliklarni bog'lab keltirganligini ularning hech qaysisi eshitmadi. 9-chi trek. Andrey yer yuzida bo'lmas samoviy zavq shaflarga to'lib uning yuziga yopishgancha totli lablardan so'rar bu lablar ham bejavob turmas edi. Shirin lablar ham javob qaytarganda bu ikki tomondan bo'lgan bo'lsa-da odam bolasi umrida faqat bir martaba topadigan lazzat topildi. Kazak nobud bo'ldi. Barcha pahlavon kazaklar undan ajradilar. Endi na Zaporojyeni ko'rsin, na ota uyini ko'rsin, na xudoning uyi butxonani ko'rsin. Ukraina ham uni qo'riqlashni bo'yniga olgan eng botir yigitini ko'rmas bo'ldi. Chol taraz boshidagi oq kokilini yular va o'zini isnodga qoldirib bunday o'g'lini tug'dirganiga va o'g'li tug'ilgan kuni va soatga la'natlar o'qir bo'ldi. Zaporojliklar orasida shovqin-suron to'polon edi. Askarning shaharga qanday qilib kirganini avval hech kim bilolmabdi. Keyin ma'lum bo'ldiki, yon tomondagi shahar darvozasini qurshab turgan Pereslav qo'ridagilarining hammasi ichib mast bo'lib qolgan ekan. Binobaran ularning yarmisi qirilib, qolganlarini xash-pash deguncha bog'lab, bandi qilib olib ketganliklari ta'kid emas. Yaqindagi qo'llar shovqin-surondan uyg'onib, yaralarini olib otlanganlaricha askarlar allaqachon darvozaga borib qolgan edilar. Ko'zidan uyqu ketmagan, masliga yaxshi yozilmagan zaporojliklar to's-to'polon bo'lib askarlar ketidan quvlaganlarida faqat keyinda qolgan saflargina ular bilan otisha-otisha shaharga kirib ketdilar. Askarboshi hammani yig'ishga buyruq berdi. Hamma yig'ilib boshlaridan shapkalarini olib jim bo'lishganda askarboshi dedi: "Hurmatli og'alar, bu kecha ana shunday voqea yuz berdi. Ichkilikning oqibati shundoq bo'ladi. Dushman bizni ana shundaqa haqoratlar qilib ketdi. Sizlarga odat ekanda, aroqdan ozroq oshirishga ruxsat berilsa, boshingiz bilan cho'mib ketasizlar. Iso dini yo'lida jonbozlik qilgan askarlarning dushmani shalvaringizni yechib ketishi uyoqda tursin, basharangizga tupurib ketsa ham bilmaysizlar." Kazaklar ayblarini bilganliklaridan boshlarini quyi solib turardilar. Bitta Nezamaynovskiy qo'rining atamani Kukubenko so'z qotib qoldi. "Otamiz, shoshma. Askarboshi askarlar oldida so'z aytayotganda unga ro'para chiqib bir narsa deyish odobsizlik bo'lsa ham haqiqatni aytmoq kerak. Sen biroz nohaq ko'yding.
Ayar safarda, jang vaqtida, qiyinchilik vaqtida ichib mas bo'lsalari, bu albatta ayib yigitarmasa bo'lardi. Bu holda ularni o'limga hukm qilsang ham haqqing bor edi. Ammo hammamiz bekor edik. Shahar yonida behuda umr o'tkazar edik. Roza vaqti yoki dinimiz buyurgan boshqa bir taqiq vaqti emas edi. Bekor qolgan odam ichmasa bo'ladimi? Bu gunohkorlik emas. Lekin yaxshisi shuki, biz endi begunoh kishilar ustiga hujum qilmoq qanaqa bo'lishini ularga ko'rsatib qo'yaylik. Avval ham xo'p tanbihliklarni bergan edik-ku, lekin endi shuni shunday kaltaklaylikki, bittasi ham o'rnidan turolmay qolsin. Qo'r atamaning so'zi kazaklarga yoqdi. Juda yerga qarab qolgan boshlarini ko'tardilar. Ko'plari Kukubenko yaxshi gapirdi, deb uni so'zini ma'qulladilar. Askarboshi yonida turgan Taras Bo'yba bo'lsa, askarboshi Kukubenko haqiqatni gapirganga o'xshaydi. Bunga nima deysan, deb qo'ydi. Nima der edim? Bunda o'g'lini tug'dirgan otaga balli dema xolos. Koymoq, so'kib gapirmoq katta donolik emas. Odamning boshiga kulfat tushganda uni koyib, yana xafa qilmasdan ko'nglini ko'taradigan dalda va darmon beradigan gaplar kerak. Suv ichib, tashnalikka qo'ngan otga bir qamchi berganda qanday irg'isa, odamni ham shunday o'ynatadigan gap aytmoq kerak. Donolik deb shuni aytadi. Men o'zim bir ikki og'iz so'z aytib, ko'ngillaringizni ko'tarib qo'ymoqchi edim. Biroq Kukubenko fahmi etib, mendan oldinroq aytib qo'ydi. Askar boshi ham ma'qul gapirdi, dedilar turgan yigitlar. Oradan yana bir nechalar ma'qul gap dedilar. Ko'k kaptardek savlat bilan turgan mo'ysafzlar ham boshlarini irg'ib, oqargan mo'ylovlarini burab, og'zidagina yaxshi, ma'qul gap aytildi, deydi. Askar boshi yana dedi. Og'alar, endi quloq solinglar. Qo'rg'onga o'rmalab chiqmoq, ajnabiy nemis ustalari singari lahm qazmoq biz kazaklarga munosib ish emas. Buni dushmanlar qilsin, bizga yarashmaydi. Ammo bizga ma'lum bo'lgani shuki, chamasi shu dushman ko'p zaxira olib kirmabdi, chunki ot aravalari kam edi. Shahar xalqi och, kirgan ovqatni bir yo'layoq yeb qo'yadi. So'ngra otlarga ham yem xashak kerak. Qaydam, bironta avliyo pavliyolari panshaha bilan osmondan tashlamasa, buni ham xudo biladi. Ularning domila imomlari gapdan boshqani bilmaydi. Har qalay bo'lsa ham shahardan qoch chiqishadi. Uch to'daga bo'linib, uch darvoza qamchisida uch yo'lni to'sib turinglar. Katta darvoza oldida besh qo'r tursin. Boshqa darvozalarning har qaysida uch qo'rdan tursin. Gatkinski qo'ri bilan Karsonski qo'ri pistirmada tursin. Polkovnik Taras ham askarlari bilan pistirmada tursin. Tetarevski qo'ri bilan Timoshevski qo'ri aravalarning o'ng tomonini saqlab tursinlar. Sherbinovski qo'ri bilan Sibelkiyski qo'ri yuqoridan chap tomonini saqlasinlar. Gapga kechanroq azamatlar safdan chiqib, dushmanga gap otib, jahlini qo'zg'atsin. Lah degan xalqning miyasi bo'lmaydi, so'kanga aslo chidamaydi. Shu bugunning o'zidayoq hammasi shahardan gurullashib chiqib qolishsa ham ajab emas. Qo'r atamonlari, har qaysingiz o'z qo'rlaringizni ko'zdan o'tkazing. Kimning odami kam bo'lsa, Greslavskiy qo'rining qolgan odamlaridan qo'shib olinglar. Qaytadan har bir narsangizni ko'rsatib o'tkazing. Bosh og'rig'iga hammaga bir kosadan aroq, bittadan non berasan. Ammo kecha yeganlaring hali ham hazm bo'lmagandir. Kecha shunday ovqat xo'rlik bo'libdiki, kechasi hech kimning qorni yorilmaganiga hayronman. Sizlarga yana bir nasihat. Agar bironta aroq furush juhud, biron kishiga bir piyola aroq sotgin deb bo'lsa, bunda itning manglayiga to'ng'iz quloqini ilib, oyog'idan osib qo'yman. Og'alar, qani ishingizdan qolmang. Xab barakalla.
Askar boshi shu tarzda buyruqlarini berdi. Turganlarning hammasi boshlarini egib ta'zim qilgach, shapkalarini kimay o'z qo'shlariga, aravalariga qarab ketdilar. Ancha nariga ketgandan keyin shapkalarini kiyib oldilar. Hamma otlana boshladi. Qilich va shamshirlarini sinab ko'rdilar. Qoplardagi o'q-dorilardan yonlaridagi doridonlarga solib oldilar. Aravalarni tuzatdilar, otlarni tanlab oldilar. Taras yig'indan keyin o'z askarlari qoshaga borar ekan, yo'lda Andrey qayerga yo'qoldi ekan deb ko'p o'yladi. Lekin o'ylab hech o'yiga yetolmadi. Uni ham boshqalar bilan birga bandi qilib, uyquda yotganda bog'lab olib ketdilarmikan? Biroq Andrey tirikligicha o'zini bandi qilib qo'yadiganlardan emas. U o'lganlar orasida ham yo'q edi. Taras xushog'ib, parishon hol borar ekan, birov anchadan beri uning nomini aytib chaqirayotganini ham payqamadi. Nihoyat xushi o'ziga kelib, "Kim meni chaqirgan?" dedi. Uning oldida Yankel Jihod turgan ekan. Jihod, "Taqsir polkovnik, taqsir polkovnik," dedi. Muhim bir ish to'g'risida gapirmoqchi bo'lganday hovliqib. "Taqsir polkovnik, men shahar ichiga kirib chiqdim." Taras Juxtga qaradi va uning shaharga kirib chiqqaniga hayron qolib, "Qaysi dushman seni u yoqqa olib bordi?" dedi. "Hozir so'zlab beraman," dedi Yankeli. Tong otarda shovqin suron ko'tarilib, kazaklar otishga boshlaganlarida men darrov kasanimni yopinib yurganimcha bordim. Yengimni yo'lda kiyib oldim, chunki shovqin suronning boyisini tong otar paytda kazaklar nega o'q ota boshlaganliklarini tezroq bilmoqchi edim. Askarning katta shaharga endi kirishi bilan xuddi shahar darvozasiga yetib keldim. Qarasam, bayroqdor janob Galendovich askar oldida ketyaptilar. U kishining menga tanishligi bo'lardi, chunki 3-chi yilga qadam qo'ydi, 100 oltin qarz olgan edi. Men pulimni qismoqchi bo'lganda, uning orqasidan bora berib, birga shaharga kirib oldim. "Ham shaharga kirib ol, tag'in qasingni ham so'ramoqchimiding? O'sha yerning o'zidayoq ittidorga osirmadimi?" dedi Bulba. "Xudo haqqi osirmoqchi bo'ldi. Navkarlari kelib, meni bog'lamoqchi ham bo'ldilar. Bo'ynimga arqon ham tashladilar, lekin men yolvorib, janoblari qachon xohlatlari shunda bersinlar mayli. Agar boshqa pahlavonlarga qarz bergan pullarimni jamg'arib olishga yordam bersalar, yana qarz berurman," deb va'da qildim. Janob bayroqdorning kisalarida bir tanga ham pullari yo'q. Uy joylari, chorvoqlari, to'rt yerda qasrlari va bundan tashqari yerlarining bir etagi shklovgacha borsa ham chaqa degan narsadan kazaklarga o'xshab u kishida ham hech yo'q. Agar Breslav juxtlari u kishiga yordam qilib yaroq aslaha sotib olib bermasalar urushga otlanib chiqolmas ham edilar. Shuning uchun Seymda ham u shaharda nima qilding? Bizning odamlarni ko'rdingmi? Bo'lmasam-chi, biznikilar unda juda ko'p. Itka, Rahum, Samuelo, ijarachi, hayvaloq bor. Taras jahli bilan dedi. Itlar boshingda qolsin. Juxtlaringni menga aytib nima qilasan? Bizning zaporojchilardan hech kimni ko'rdingmi deb so'rayapman. Bizning zaporojchilarni ko'rmadim. Faqat Andrey janotarni ko'rdim xolos. Andreyni ko'rdim deysanmi? Dedi Bulba qisqirib. Qayerda ko'rding? Zindondami? Yer to'ladami? Oyoq qo'li bog'liqmi? Xor-zor bo'ptimi? Janob Andreyni bandi qilishga kimning kuchi yetadi? Hozir u kishi shunday ulug' odamki, az baroyi xudo men tanay olmadim. Kiygan jubbalari, sovutlari hammasi oltindan. Boshlaridagi dubulg'a ham oltindan, bellarida zarrin kamari. Ko'klamda boda turli tuman parandalar sayrashib, o't olanlar kamon bo'lganda, oftob qanday yaraqlasa, u kishi ham shunday yaraqlab ketganlar. Hokim otni ham juda alomatini beribdi. 200 oltindan kam turmaydi. Bulba taxta bo'lib qotib qoldi. Nega birovning kiyimini kiyibdi? Chunki yaxshida. Shuning uchun kiygan.
U kishining o'zlari ham, boshqalar ham ot choptirib yurishibdi. U kishiga ta'lim beryaptilar, ammo u kishi ham boshqalarga ta'lim beryaptilar. Polyakning mana degan badalati ham bunchalik bo'lmadi. Kim uni bunga majbur qilibdi? Men biroz majbur qilibdi deganim yo'q-ku. U kishining o'z ixtiyorlari bilan ular tomoniga o'tib ketganlardan pan janoblarining xabarlari yo'qmi? Kim o'tib ketdi? Andre janoblari. Qayoqqa o'tib ketdi? Ular tomoniga. Batamon ularniki bo'lib qolgan. Bekor aytasam to'ng'iz. Nega bekor aytay? Yog'on gapirib ahmoqmanmi? Yog'on gapirsam boshimga balo bo'ladi-ku. Agar jihud sizdek hurmatlilar oldida yog'on gapirgudek bo'lsa, itdan battar qilib osarlar-ku, bilmaymanmi? Demak, sening aytishingcha vataniniyu dinini sotibdi-da. Sotiblar deganim yo'q, ular tomoniga o'tiblar dedim xolos. Bachchag'ir jihud yolg'on aytasan. Xristian mamlakatida bu xil ish aslo bo'lgan emas. Sen it yanglishyapsan. Agar yanglishgan bo'lsam, uyim osonasini o't bossin. Yolg'on aytgan bo'lsam, ota-onamning go'ri oyoq osti bo'lsin. Agar xohlasangiz, nima sababdan o'g'lingizning ular tomoniga o'tib ketganini aytib beraman. Nima sababdan? Shahar hokimining bag'oyat chiroyli qizi bor. Xudoning g'alati bir go'zali, ta'rifdan tashqari. Juhud qo'llarini yosib, ko'zlarini qisib, biron narsaning ta'mini ko'rgandek og'zini qiyshatirib, ishqilib nima bo'lsa-da basharasida juda chiroyli degan alomatlarni ko'rsatishga harakat qildi. Xo'sh, nima qilibdi endi? O'sha qizni deb ular tomoniga o'tib ketdi. Odam birovni yaxshi ko'rib qolsa, yetishning tak karmaga o'xshab qoladi. Yivib, qayoqqa qayirsang, qayirlaveradi. Bo'lba o'ylanib qoldi. Xotinning o'zi zaif bo'lsa ham hukmi zo'rligi. Ko'p pahlavonlar ular dastidan halok bo'lganligi. Andrey ham bu jihatdan bo'shroqligi esiga tushib, anchagacha turgan joyda qoqqan qoziqdek qotib qoldi. Menga quloq soling. Men sizga voqeaning hammasini aytib beray, dedi Juhud. Shovqinni eshitib borgach, shahar darvozasidan kirib ketayotganlarni ko'rishim bilan darrov har ehtimolni o'ylab, bir shoda marvaratni yonimga solib oldim. Chunki shaharda nozanin zebolar, boyo'cha xotinlar ko'p. Binobarin yeyishga ovqatlari bo'lmasa ham, marvarat olsalar kerak, deb o'yladim. Bayroqdorning navkarlari meni qo'yib yuborganlaridan keyin darrov yugurganimcha hokimning hovlisiga marvarat sotgani ketdim. Tatar cho'risi bor ekan. Undan so'rab bilsam, Zaporojyeliklarni qulagach darrov to'y bo'lar ekan. O'g'lingiz Andre Zaporojyeliklarni haydab beraman deb va'da qilibdi. Badbaxtni o'sha yerda o'ldirib qo'ya qolmadingmi? Deb shovqin soldi bo'lba. Nega o'ldiray? O'z ixtiyori bilan o'tib ketdi. U odamda ayb yo'q. U yoq yaxshi uchun o'tib ketganda. Sen uni o'z ko'zing bilan ko'rdingmi? Azbaroy xudo, xuddi o'zim o'z ko'zim bilan ko'rdim. Juda alomat polvon bo'libdi. Hammadan ko'rkam. Xudo salomat qilsin, meni ko'rib darrov tanidi. Men yaqiniga borib edim. Darrov aytdiki, "Xo'sh, nima dedi?" Aytganim shu bo'ldiki, avval do qilib keyin yan kel dedi. Men ham xandri dedim. Yan kel. Otamga ayt, akamga, barcha kazaklarga, zaporojyeliklarga, hammaga borib ayt. Otamdan ham, akamdan ham, barcha o'rtoqlarimdan ham kechdim. Hammasi bilan urushaman dedi. Tarasda toqat qolmay, yolg'on aytasan, shaytonning haromzodasi. Xudoning la'natiga qolasan, bachchag'ar, sodiq odamni dorga qoqqansan. Iblis, hozir joningni olaman. Kes bu yerdan daf bo'l, bo'lmasa hozir ajaling yetadi, deb baqirdi va g'azabidan qilichiga qo'l urdi. Juhudning quti uchib, joni boricha qochdi. Garchi Taras uni ketidan quvlamay, duch kelgan birovdan alam olish yaxshi emas deb o'ylab jim turgan bo'lsa ham, qazaqlar orasidan dalaga chiqquncha hech orqasiga qaramay qochdi. Endi Taras kecha tunda Andreyni bir xotin bilan odamlarni oralab
o'tib ketayotganimni ko'rganligini esladi va sochi oqargan boshi ham bo'lib qoldi. Lekin bunday nomus ish bo'lganiga va o'z o'g'lidan shunday ish sodir bo'lib, dini va iymonini sotganligiga sira ishongisi kelmas edi. Nihoyat taraf askarlarni boshlab kazaklarni o'tidan omon qolgan bir darasordan o'tib shu yerda bekinib yotdi.